birinchi qanaqa solasizlar, nimani solasizlar? Men sizlarga videoda ko'rib tursizlar, oxirgacha o'rgatib boraman. Faqat bu bilmagan musofirdagi akalarimizga juda ham qulay taom. Sizlar tayyor bo'lsanglar, men ham chop keldim. Endi ovqatni ustini qarab turinglar. Juda ham chiroyli o'zgarish bo'ladi bu yoq bilan. Ham juda ham chiroyli bo'ldi. Assalomu alaykum aziz obunachilarim, kanalimga yana bir bor xush kelibsiz. Sizlar bilan juda ham mazali bo'lgan nohot sho'rva tayyorlaymiz. Mana azizlar, men nohot bilan lo'yani pishirib, aralashtirib, tayyor qilib, bir oy buni xaldinlikka, marazlikka solib qo'yganmiz. Men sizlarga eritmasdan, qaynoq suvga solmasdan muzlagan holda ko'rsatyapman. Chunki sizlardan pishirib, marazlikka solib qo'ysanglar, tura oladigan narsa bu. Buni pishirishda men video oldingi videolarimda ko'rsanglar, ko'rsatganman qanaqa qilib pishirishni. Endi sizlar tayyor bo'lsanglar, men shu nohot shu loviyalardan sho'rva tayyorlayman. Mana bizga hozir 350 gram, 400 gram go'sht, yog' kerak bo'ladi, bir 200 gramcha shu bir chinida pishgan nohot loviya, 4 dona kartoshka, 1 dona sabzi, 1 dona piyoz deb bitta bolgarskiyda bo'lib, yarimini qizil, yarimini ko'k qildik. Sizlar tayyor bo'lsanglar, men videoyimni boshladim. Men sizlarga 4 kishilik retseptni eslatdim, ko'rganingizdek. Go'sht 4 ga bo'lib oldim. Buni gazga suvni qo'yib qo'yganman. Men buni suvga solib, birinchi qaynatib olamiz. Ungacha biz qaynasalarni to'rg'ab turamiz. Buni suvga solib kelaman hozir. Ana suvga ham solib keldim uje. Endi men birinchi qiladigan ishim bolgarskiy sabzlarni to'rg'ab olaman. Bolgarskiyni ham katta-katta qilib to'rg'ab olasizlar. Bu ishdan kelganingizda juda ham osongina tayyorlab qo'yadigan taom. Bolgarskiyni ko'proq qo'sha olinglar, bu ovqatda o'zi qaynab, erib, juda ham mazasi zo'r chiqib ketadi ovqatga. Sabzi. Ketadi bizga mash sabzi. Piyoz. Bo'ldi azizlar, juda ham tez bo'ladigan taom. Dumba chavriyog'imiz qo'ydi chavrisi. Buni shunday solib qo'yamiz, 3-3ga bo'lamiz. Bu sho'rvamiz qaynab chiqqandan keyin, sho'rvani ko'pilarni olganimizdan keyin kartoshkalarimizni hammasi shu paytda solamiz. Birinchi qanaqa solasizlar, nimani solasizlar? Men sizlarga videoda ko'rib tursanglar, oxirgacha o'rgatib boraman. Faqat bu bilmagan musofirdagi akalarimizga juda ham qulay taom. Sizlar tayyor bo'lsanglar, men ketdim. Mana go'shtni solib qo'ydim. Buni qaynatamiz hozir. Qaynab chiqqandan keyin ko'pilar chiqadi. Ko'pilarni olib, yana qolgan narsalarni solamiz. Sizlar bilan shunda ko'rishamiz. Mana sho'rvamiz uje sekin qaynab chiqyapti. Ustida ko'pilarni iloji boricha olib olib tashlaysizlar. Sababi ovormasanglar bu sho'rvamiz xira bo'lib qoladi. Juda ham chiroyli bo'ladi, tiniq bo'lib chiqadi ovorsanglar. Erdek polni ovoldik. Endi birinchi piyoz solamiz. Azizlar, piyoz solgandan keyin yana bir sida qaynab chiqqandan keyin sabz bilan bolgarskiyni solamiz. Buni ham bir 10 minutga qaynab chiqqandan keyin bir 10 minut o'zini qaynatamiz. Kartoshkani eng oxirida solamiz, chunki kartoshka tez pishib ezilib ketadi. Juda ham chiroyli qaynadi. Mana bir 10 minut qaynatganingizdan keyin 4 dona kartoshkamizni solamiz. Mana kartoshkani ham soldik. Qaynoq bosilib qoldi. Buni ham bir 10 minutga qaynatamiz. Birinchi qaynagandan keyin chavriyog'imizni solamiz. Chavriyog'imiz bilan bir 10 minut, 15 minut qaynatamiz. Qancha uzoq qaynasa shuncha shirin bo'ladi sho'rvalarimiz. Endi sizlar bilan yana 10 minutdan keyin ko'rishamiz. Mana sho'rvamiz juda ham chiroyli qaynayapti. 10 minut qaynatdik. Dumbalar chavriyog'larimizni
putun-putun solamiz, katta-katta holda maydalab olamiz. Buni qaynab chiqqandan keyin, keyin yumshagandan keyin olib, maydalab-maydalab solamiz. Yana sizlar bilan 15 minutdan keyin ko'rishamiz. Azizlar, video kanalimizga yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib, like bosishni unutmanglar. I bu ovqatni past olovda qilaveringlar, juda ham mazali bo'ladi. Qancha past bo'lsa olovinglar, baland qilib bir pasta pishirib qo'ymanglar. Sizlar bilan yana 15 minutdan keyin ko'rishamiz. Mana azizlar, juda ham chiroyli qaynayapti. Endi bunga nohot solamiz. Nohot bilan lo'yamizni soldik. Yana 5 minutga qaynatib olamiz. Bularimiz o'zi pishgan edi. Yaxshisi 5 minutda qaynatamiz. Qaynab chiqqandan keyin, tayyor bo'lgandan keyin, keyin olgan solgan yog'imizni bir sira chopib yana qaytib solamiz. Qaynilardek hamma yo'q juda chiroyli qaynayapti. Sizlar menga bir narsani eslatmabsizlar. Men ham esimdan chiqib qopti. Bunga tuz solamiz. Biz ham insonmizda. Bitta osh qoshiqda tuzni solamiz. Solgandan keyin uje quyushdan jinda oldin yana bitta olib tuzini ichib ko'rib, keyin osh kamini solsak bo'ladi. Endi buni dumbasini olib chopamiz. Men ko'p dumba ishlatib, dumbada o'rganib qolgan, bu dumba emas, qo'y chavr yog'i. Mana yog'larimiz zo'r bo'lib qoldi. Buni endi chop kelaman. Buni chop keldim. Endi ovqatni ustini qarab turinglar. Juda ham chiroyli o'zgarish bo'ladi bu yog' bilan. Mana ovqatni usti mana juda ham chiroyli bo'ldi. Yana 2-3 minutga qaynatamiz. Sho'rvamiz tayyor. Uni dasturxonga tortamiz. Sho'rvamiz tayyor bo'ldi. Juda ham chiroyli qaynayapti. Endi buni sizlar bilan dasturxonga tortganda ko'rishamiz. Sizlar yoqdi degan umiddaman. Kanalimizni shu joygacha ko'rgan bo'lsangizlar, kanalimizga obuna bo'lib, like bosishni unutmanglar. Sizlarda har bir bosgan likelar bizni kanal videolarimiz rivojlanishiga sababchi bo'ladi. Bo'ldi. Sizlar likelar shunga ham foydasi bor. Bu biz blogerlar bekarga so'ramaydi bu narsani. Endi sizlar bilan buni qo'yamiz. Sizlar sho'rvamiz tayyor bo'ldi. Buni dasturxonga tortamiz. Bittadan go'sht. Mana azizlar, sizlar yoqdi degan umiddaman. Albatta tayyorlab ko'rlar, juda ham mazali bo'ladigan taom, lo'ya, nohat. Keyingi videolarda ko'rishguncha o'zingizlarni ehtiyot qilinglar.